bu judayam ajoyib yangilik do'stlar, juda ham ajoyib yangilik. Moskva Toshkent, Sankt Peterburg Toshkent yo'nalishidagi xo'sh. Endi do'stlar, biletlarni qanday qilib sotib olish, qayerdan sotib olish, bilet narxlari qancha? Bu reyslarga biletni sotib olgandan keyin 14 kunlik karantinga turamizmi? Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shod Vlog. Yangi videorolikka xush kelibsiz. Azizlarim, bugungi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda charterni reyslarga navbatsiz, ya'ni ochiqsiz bilet olish haqida gaplashamiz. Azizlarim, videorolik ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini yoqib qo'yish esingizdan chiqmasin. Videoga like bosing, video haqidagi fikr va savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qanunda videorolik boshladik. Azizlarim, videorolik boshida nima demoqchiman? Ko'pchilik aytyapti, videoingiz formati xira yoki boshqa narsa deb aytyapti. Azizlarim, agar siz internetingiz past bo'lsa, videoning formati pasayib ketadi. Hozir qorong'ida olyapman, shu sababdan uzr so'rayman videoni formati uchun, ya'ni xiraroq bo'lishi mumkin. Eng baland formatda qo'yib qo'ysangiz, videoni tiniq eshitib ko'rishingiz mumkin. Barcha-barchalaringizni iltimos qilaman. O'sha YouTube ga kirgan paytingiz videoni tiniq formatga qo'yib ko'ring. Shunda tiniq ko'rsatadi. Xo'sh, to'g'risi bu yangilik do'stlar ajoyib, juda ham xursand qiladigan yangilik. Ya'ni Moskva Toshkent yo'nalishida charterni reyslarga navbatsiz bilet olish haqida bo'ladi. Azizlarim, videorolik ko'pi bilan 5 yoki 6 minutlik bo'ladi. Sizlardan iltimos, savollaringiz javob olish uchun videoni o'tkazmasdan diqqat va e'tibor bilan ko'ring. Xo'sh, unda hozir sizlar bilan birgalikda ajoyib bir yangilikni o'qiymiz. Shundan keyin men sizlarga batafsil videoning oxirigacha qanday qilib bilet olish, qayerdan olish, qayerga murojaat qilish, qachondan biletlar sotiladi, shular haqida batafsil tushuntiraman videoning oxirigacha. Iltimos sizlardan videoni diqqat e'tibor bilan ko'ramiz. Xo'sh, endi yangilikni o'qishga ketdik. Xo'sh azizlarim, hozir mana sizlar bilan birgalikda Uzbekistan Airways'ning rasmiy saytiga kiramiz. Azizlarim, sayt linkini men o'zim Telegram kanalimga yuklab qo'yaman, bemalol kirib o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, 2020 yil 16 sentyabr kuni Uzbekistan Airways'ning rasmiy saytida shunaqa yangilik chiqqan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi fuqarolari o'z vatanlariga qaytib kelishlari uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida Uzbekistan Airways aviakompaniyasi 2020 yil sentyabr oyida Rossiya Federatsiyasi Moskva, Sankt-Peterburg, Rostov-na-Donu shaharlaridan Toshkentga charter qatnovlariga erkin sotuv ochilganligini ma'lum qiladi. Bu juda ham ajoyib yangilik do'stlar. Do'stlar, mana bu yerda jadval qo'yilgan, bu o'sha charterni reyslarining jadvali. Bu jadvalni o'qib o'tirmayman, chunki video chizilib ketishi mumkin. Pastda talablarni o'qiyman, qanday qilib bilet sotib olishni, ya'ni o'sha talablar qo'yilganligini. Rossiya Federatsiyasining shaharlaridan O'zbekistonga parvoz qilish faqatgina O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga PCR tekshiruvidan o'tganligi to'g'risidagi. Ya'ni do'stlar, bu koronavirus infeksiyasi yo'qligini aniqlovchi test. Qatnov jo'nashidan oldin kamiga 72 soat amal qiluvchi taqdim etilgan ruxsatnoma deyilgan do'stlar. PCR ma'lumotnomasi bo'lmagan yo'lovchilar aviakompaniya qatnovlariga qo'yilmaydi. Azizlarim, video oxirida qanday qilib bilet olish, qayerdan bilet olish hamma-hammasini tushuntirganman. Qani endi do'stlar, videoga qaytamiz. Mana do'stlar, sizlar bilan birgalikda ajoyib bo'lgan yangilikni o'qidik. O'zbekiston Airways'ning rasmiy saytida 16 sentyabr kuni shunaqa yangilik chiqqan, ya'ni Moskva Toshkent, Sankt Peterburg Toshkent yo'nalishidagi charterni reysni biletlarini navbatsiz sotib olishingiz mumkin. Bu juda ham ajoyib yangilik do'stlar, juda ham ajoyib yangilik. Xo'sh, endi do'stlar, biletlarni qanday qilib sotib olish, qayerdan sotib olish, bilet narxlari qancha, shularni batafsil tushuntirib bersam. Xo'sh, birinchi savol, bilet narxlari qancha? Azizlarim, O'zbekiston Airways'da charterni reysni bilet narxlari 29.500 so'm qilib belgilangan. Boring yana 30.000 rubl qilib belgilangan. Xo'sh, ikkinchisi, bu reyslarga biletni sotib olgandan keyin 14 kunlik karantinga turamizmi? Yo'q do'stlar. Agarda siz samolyot uchishidan 72 soat oldin PCR, ya'ni koronavirus yo'qligini aniqlovchi test topshirgan bo'lsangiz, 14 kunlik karantinga mutlaqo olinmaysiz. PCR testini qanday qilib topshirish mumkin? PCR testini do'stlar, samolyot uchishdan, masalan, siz 23 sentyabr kuni bilet sotib olgan bo'lsangiz, 20 sentyabr kuni Vnukovo aeroportiga borasiz, o'sha yerda do'stlar PCR test topshirishingiz mumkin. Testlarni rus tili va ingliz tilida tarjima qilishingiz shart.
agarda testni natijalari musbat chiqsa, ya'ni koronavirus infeksiyasiga topshirgan paytingizda sizda musbat natija, ya'ni koronavirus aniqlansa, siz samolyot bortiga kiritilmaysiz. Shunga e'tiborliroq bo'ling. Xo'sh endi do'stlar, biletlarni qanday qilib qayerdan sotib olish mumkin? Azizlarim, biletlarni Uzbekistan Airways'ni Sankt-Peterburgdagi va Moskvadagi ofislardan sotib olishingiz mumkin. Moskvadagi ofisini men o'zim Telegram kanalimga yuklab qo'yaman. Telegram kanalim linki opisaniyada va kommentariyada bo'ladi. Bemalol kirib ko'rib, bemalol borib biletlarni sotib olishingiz mumkin. Xo'sh endi do'stlar, shunaqa savol tug'ilishi mumkin. Men Moskvadan uzoqdaman, qanday qilib biletlarni sotib olishim mumkin? Buni ham yo'li bor do'stlar. Uzbekistan Airways'ning rasmiy saytidan kirib, o'sha yo'nalishda Moskva Toshkent yoki Sankt-Peterburg Toshkent yo'nalishida qidirasiz, sizga biletni chiqarib beradi. Biletlarni O'zbekiston Airways'ning rasmiy saytidan ham sotib olishingiz mumkin onlayn sifatida. Agarda siz O'zbekistondagi qarindoshlaringiz bo'lsa, siz uchun O'zbekistondagi qarindoshlaringizdan bilet sotib olish mumkin. Bu juda ham ajoyib yangilik. Xo'sh endi do'stlar, yana qo'shimcha sifatda aytaman, bunda bagaj ham bormi? Albatta bor do'stlar. 25 kilo bagaj, 7 kilo qo'lda bo'lishi mumkin. Lekin 25 kilo bagaj obязательно bor. Qo'lda 7 kiloni olishga ruxsat beradimi yo'qmi? Bunisi menga qorong'u. Xo'sh endi do'stlar, nima desam? Bu ajoyib yangilikni o'ylaymanki, men birinchi yetkizdim. Juda o'zim ham xursandman. Men lekin hozircha O'zbekistonga uchib ketish niyatim yo'q. O'zbekistonga uchib ketadigan vatandoshlarimiz, Rossiyada qiynalib qolgan shunaqa vatandoshlarimiz O'zbekistonga uchib ketadi yoki o'zini, oilasini, kimdir opasini, kimdir onasini, kimdir oilasini, kimdir farzandlarini sog'ingan insonlar Rossiyadan O'zbekistonga uchib ketadi. Men ular uchun juda ham xursandman azizlarim. Xo'sh, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarim azizlarim shulardan iborat edi. O'ylaymanki do'stlar, to'liq sizlarga yetkazib berdim. Shuni aytmoqchiman yana, O'zbekiston Airways'ning telefon raqamlari Telegram kanalimda bo'ladi. Bemalol kirib ko'rib, o'zingiz qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Azizlarim, siz bilan har doimdek Shod Vlogs kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Har doimdek sizga do'stlar, Allohdan sog'lik, salomatlik, omad tilab qolaman. Yana aytganimdek, keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Sog'omon bo'ling azizlarim.